Mana bize bitta parkinge bize hazır. Biz hazır Fransiyaga geldik. Fransiyaga bitta parkinge turibmiz. Xullas hamma sharoitda aytib bersam boshladik. Xudo xolasa endi hazır stajirovkadan tushdim. Ya'ni meni tabriklasanglar bo'ladi. Mashin qabul qildim o'zimga. Endi hali emas, hozir mashinaning egasi, hozir mashinani ham ko'rsatishga harakat qilaman. Mana bu mashina. Hamma joyini hozir bitta syomka qilib chiqishga harakat qilaman. Mana bu daf, mana. Visoka kabina, mana dafchik. Mana bu nima atilgan, hamma joyini olay. Xullas kelo mana shu mashinani qabul qildim. Lekin mashina menga yoqdi. Prinsipi vobshe yoqmadi boru. Umuman yoqmadi chunki men o'zimizga ham prinsip haydaganimga, mana shu shtorni haydaganimga xuddi mana shunaqa eshigi ishlamaydigan bir dabdalama prinsip olgandim. Bu ham xuddi o'shanaqa qo'shiqda mana ochiq turadi mana shunaqa. Bu ham xuddi o'sha qo'shiq. Xullas kelam, mana shu mashinani qabul qildim. Yana nima desa bo'lar? Endi ichiga kiramiz hozir, ishlar bilan bir tanishtiraman. Lekin mashina zo'r ekan. Yo, bismillohir rohmanir rohim. Hozircha ichlar bardak, hamma narsani olib kira oldim. O'zimni yuklarim. Mashinani hayda yurgan bolani yuklari hammasi turibdi mana. Mana bular, mana tepaga, xullas hozircha bardak hamma joy. Xudo xolasa hammasini chotki qilib yana bir abzor qilishga harakat qilamiz. Chiroyli qilib.